Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatadigan obunachilarimiz. Bugun bozor kuni Domodedovo aeroportidan sizlarga qisqacha video rolik qilamiz. Hozir mana Domodedovo aeroportida biz u ekspress poyezdning orqasiga car sharingga bepulatni parkovka bor. O'sha yerdan keldik. Mana hozir kiramiz ichkariga 3-chi vihtdan. Aeroport ichidagi holatlar, kirishda yo'q 3-chi vihtda. Hozirda juda zo'r narxlarda SN aviakompaniyasi urginchki reyslarni qo'yapti. 10 kilo qo'lga menimcha 6,5 mingdan hozircha narxlar, lekin 10 kilo qo'lga 23 kilo bagaj bilan 10,400 dan narxlar bor edi. Xudo xolasa bugun o'zgarmasa agar ertaga yana qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. Hozir aeroport ichkarisiga kirib, holatlarni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bo'ladi. Ko'k silkada Fly Vostok. Albatta, o'sha silkaga bosib, YouTube Telegram kanalimizga obuna bo'ling. Ko'k silkada birinchi kommentariyada bo'ladi. Aktual bilet narxlarini o'sha yerda kuzatib borishingiz mumkin. YouTube'da ham bizni kuzatayotganlar mehmon bo'lib obuna bo'lishni unutmang. Video pastda oq yozuvda bo'lsa, sizda podpisatsiya bosib qoraytirib qo'ying. Dalshi videoni o'tkazmasdan oxirigacha kuzatib boramiz. Dokumentsiz akalarimiz olib kirib qo'yish xizmatlari barcha haqida sizlarga ma'lumotlarni yetkazib o'tamiz. Domodedovo aeroportiga ham kirib oldik. Mana 3-chi vihit. 3-chi vihitda bitta tog'amiz turibdi xolos hozircha. Sizlarga aytib o'tdim video boshida Urganchga S7 aviakompaniyasi reyslarini qo'ygan. Hozirda danlı vremya 10 kilo qo'lga 23 kilo bagaj bilan 10,400 dan i bez bagaj 10 kilo qo'lga o'ziga 6,500 dan biletlar bor edi hozircha. Buni endi ertaga ko'ramiz yana bugun bozordan keyin narxlar o'zgarmagan bo'lsa. S7 aviakompaniyasiga 3-chi vihitdan kirishingiz bilan to'g'ringizdan mana shu hozir ko'rsatib o'tganim. Mana shu 3-chi vihitda bitta tog'imiz turibdi xolos. Mana shu 3-chi vihitdan kirdingiz, hech qayerga pavrop razvorot qilmaysiz. To'g'ringizda mana S7. S7 ga registratsiya bo'ladi, mana shu yerda Urganchga uchadi S7. Hozir aeroport holatlarini ham bir qator sizlarga aylanib, odam juda gavjum video rolik qilib chiqishga harakat qilaman. Dalshi o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib Telegram kanalımız silkası birinci komentariyada bo'ladi. Kok silkada Fly Vostok. Bossiz Telegram kanalımızga o'tadi. Aktual bilet narxlarini o'sha yerda kuzatib borishingiz mumkin. 2-3 kundan beri kamroq tashayapti. Sababi narxlar keskin darajada 4-5 kundan beri yomon oshib ketdi. Bir pastda o'zgarayotgani uchun kamroq aniq bo'lgan reyslarni tashayapmiz xolos. Albatta o'tib obuna bo'ling. Birinchi komentariyada bo'ladi. Telegram kanalımız silkası. YouTube kanalımızga ham obuna bo'lishni unutmang. Hozir aeroport holatlarini bir qator aylanib video rolik chiqishga harakat qilaman. Aeroportda nihoyat to'g'ridan gavjum, hozir bir qator ko'rib o'tamiz. Havo yo'llari 8 kilogina qo'lga 32 kilolik bagaj, 614-602 reyslari 23.00 va 20:50 da uchadigan reyslarga registratsiya уже почти tugab qoldi. 23.00 dagi hali endi boshlandi, unga ulgurasiz, lekin hali bor. Mana 20:50 dagi pashta registratsiya tugadi. Qo'shimcha bagajlarga havo yo'llaridan mana shu kas oxirida registratsiya bo'lgan joyi oxirida sotib olishingiz mumkin. Mana 78 dan 71 gacha bo'lgan stoykada faqat Toshkentga 23 ga 5 uchadigani va Buxoro, Samarqand, Qarshi, Urganchga uchadigan 23 ga 5 bagajlik havo yo'llari mana shu 78 dan 71 gacha bo'lgan stoykada registratsiya bo'ladi. 79 dan esa 82 gacha faqat 8 kilo qo'lga 32 kilo bagajliklar registratsiya bo'ladi. İkita tog'amiz turdi, hozircha tog'amiz yo'q. Hozir bir qator yana aeroport holatlarini aylantirib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Domodedovo aeroportida mana shunaqa tablolar bor. Qo'lingizdagi biletga i qaysi aviakompaniya i reys nomeriga qarab nechinchi stoykada registratsiya bo'lishini ko'rib olsangiz bo'ladi. Mana 83.08 96.08 21.24 uchadigan Buxoroga 23ga 5 bagajlik 72-73 stoykada registratsiya ketyapti, boshlanadi hozir. Mana shu tablodan ko'rib olishingiz mumkin. Qayerga bo'lsa reysingiz. Registratsiyadan o'tganingizdan keyin mana buni pastda yoki narigi eskalatordan yoki bu eskalatordan chiqasiz. Yoki mana ustidan, yoki bunisidan, yoki dokansa u bagajni topshirib bo'lsa sразу beydan chiqmasdan to'g'riga borsangiz u ancha uzoqroqda ham bor. O'sha yerdan chiqib kelsangiz ham bo'ladi, sal bo'lsa ham qo'lga tushishingiz kamroq bo'ladi. Eskalatordan chiqib kelishingizga mana bilet, strelka sразу ko'rsatib qo'ygan, strelkaga qarab shuna qaytasiz. Qo'lingizdagi yukingiz bilan pasadishni taloningiz, uchib ketadigan pasadishni taloningiz bagajdan topshirib bo'lgandan keyin mana shu yerga kirib ketasiz mana. Zona bilet. Qo'lingizdagi yukingiz bilan mana shu yerga kirib ketasiz, shu bilan pasport kontrol chegarada pechat bo'ladi pasportingizga, samolyotga chiqadigan joyga borasiz, to'g'ri. Mana shu yerga qarab borasiz.
Qadirli yurtdoshlar, vatandoshlar, bugun ko'pchiligi telefonni ola olmadim. Damadida Vnukovo Damodedovo aeroportiga bez dokumentlarni qo'ldan kelgancha kirgizib qo'yadigan akalarimiz bor. Ekrandagi pastdagi telefon raqamiga qo'ng'iroq qilasiz. Iloji bo'lsa WhatsAppdan yozishga harakat qiling. Ko'pchiligi telefonni olishga ulgurmaydi. WhatsAppdan qo'ng'iroq qilishga harakat qiling. Va yuqoridagi ekran tepasidagi nomer esa Samaraga kirdi chiqdi. Tuda obratni samolyotda juda arzon narxda va tez qulay narxda tushadi sizga. Bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Bizning aviakassamiz stansiya metro Salyarova 1-liniya, 1-vixda joylashgan qizil liniya. 1-vixdan chiqishingizda aviakassamiz bor. Bemalol bo'lib biletlarni xarid qilib olsangiz bo'ladi. Kemasdan onlayn karta pul o'tkazmalari orqali olsangiz ham bo'ladi. I Rossiyaning boshqa oblastida bo'lganlar 100% ishonchli priyamoy bo'lsa O'zbekistonga priyamoy yoki peresatka bilan arzon 100% ishonchli biletlarni qilib beramiz. Bemalol qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bor. Ko'ksilkada Fly Vostok. Albatta YouTube obuna bo'ling. Aktualni bilet narxlarini o'sha yerda kuzatib borasiz. Birinchi kommentariyadagi ko'ksilkaga bossangiz, o'zi Telegram kanalimizga kirib ketadi. Ko'pchilik bilmayapti, kira olmayapman deyapti. O'sha birinchi kommentariyadagi ko'ksilka aviakassa Fly Vostok degan ko'ksilkaga bossangiz, o'zi Telegramimizga kirib ketadi. YouTube'da ham bizni obunasi ko'rayotganlar, kimda video pastida oq yozuvda bo'lsa, podpisatsiya o'sha oqni bossangiz qorayadi. 3ta qo'ng'iroqcha chiqadi. Birinchisini bosib qo'ysangiz, bizning kanaldan kelgan yangilik ma'lumotlarini birinchilardan bo'lib kuzatib borasiz. Havo yo'llariga 23 ga 5 bagajli registratsiya boshlandi, ko'rsatib o'tdim. 20:50 da uchadigan uchuv tugadi registratsiya. Buxoroga ham hozir boshlanadi havo yo'llari 23 ga 5 bagajlik. Havo yo'llarida 2ta tog'amiz qatoridan o'tirib olishuvdi, hozircha yo'q. Endi registratsiya hozir 2-chi reysga boshlansa, menimcha albatta kelishadi. Kanalimizdan uzoqlashmang, like bosib, poddeshka qilib qo'yamiz. Sizlar uchun doim xizmatdamiz. Qanaqadir yangilik takliflar bo'lsa, kommentariyada qoldirsalaring, o'shandan kelib chiqib, biz sizlarga yana video rolik qilib yetkazib borishga harakat qilamiz. Bagajlarni topshirasiz mana bu yerda. Keyin mana bu eskiradan yo bunisidan chiqsangiz ham bo'ladi. Iloji bo'lsa, nerovoqqa borib chiqing yoki bu orqa tarafga. Yuring. Yoki mana shu tarafga yoki orqa tarafga yurib, zo'rovdan ham borib chiqib kelsangiz bo'ladi. Sal bezapasni bo'ladi. Chiqib tepadan u yoqdan kelasiz yoki mana bu tarafdan kelasiz. Mana bu yerga zona biletga kirib ketasiz, samolyotga chiqadigan joyga. O'zbekistonlik vatandoshlarimiz 107 dan Uralsk avialiniya Xo'jand Ko'lob Dushanbe 107 dan boshlab mashhur ko'rganingiz 101 gacha bo'lgan stoka registratsiya bo'ladi. Bu tarafda ham 84 dan boshlab, bu tarafda 107 dan boshlab mana shu yerda registratsiya bo'ladi. Aeroport holatlari hozir O'zbekistondan keladigan joyni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana shu aeroportga 1-chi vaqtdan kirganingizda Dakansa kirboq chap qo'lga qarab oxiriga borasiz, birinchi etaji oxirida O'zbekistondan keladigan joy. O'zbekistondan keladigan joy mana shu tarafda. Ko'rsatib o'taman. O'zbekistondan keladigan reyslar mana. 3-2 vaqtdan kirasiz Damodedovoga, kirboq chap qo'lga qarab birinchi etaj shu zalning oxiriga kelasiz. Oxiriga kelib mana shu yerda kutasiz. Hamma kutib o'tirib turadi. Mana shu yerda O'zbekistondan keladigan reyslar mana 19:20 da havo yo'llari uchib chiqadi hozir odamlar. Mana shu yerdan chiqadi havo yo'llari yana 20:50 da. Bu uchib kelgan, bu chiqib ham bo'ldi menimcha. Mana shu yerda xullas kutib oladigan odamingizni kutib olasiz. Agarda Rossiyaning ichida uchib kelgan sherigingiz bo'lsa, 2-3 vaqtdan kiriboq, o'ng qo'l zalning oxiriga borasiz. U yoqdan yoki bu yoqdan ham chiqishi mumkin. Kelganingizda tabloga qarasangiz, o'sha reysini biletini tashisa, qaysi sektordan chiqib kelishini ko'rib, o'sha yerga kelib tursangiz bo'ladi, aeroportda tabloga qarab. Qadrli do'stlar, bugungi video roligimizni tugatamiz. YouTube kanalimizga albatta obuna bo'lishni unutmang. Birinchi kommentariyada silkasini qoldiraman. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasini qoldiraman. Ko'k silkada Fly Vostok aktual bilet narxlarini o'sha yerda ko'rib olishingiz mumkin. Eng undan tashqari video pastda oq yozuvda bo'lsa, podpisatsiya bosib qoraytirib qo'ying. YouTube kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmang. Stansiya metro Salyarova 1-liniya 1-vixda aviakassamizga video boshdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib yoki aviakassamizga borib 100% ishonchli biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin.
Samarga kirdi çıktı ekzamen inini bo'yicha ham aeroportga dokument yo'llarini olib kirish bo'yicha ham video boshda nomerlarni qoldirdim. Bemalol murojaat qilsangiz, qilishsangiz bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi video roliklarda sizlar bilan ko'rishguncha deb qolaman.